Dada futbolga ketyapmiz, borsa o'ynasin futbol. Sog'lig'iga foyda-ku. U hali gaplar yo'q gaplar, ertaga gaplar. U to'p tepgan Imom Hasan, Imom Husan kallasini tepgan bo'ladigan ertakchilar bor. U yo'q gap bu gap. Faqat aytaylik, shu to'p tepganingda qumor qilib o'ynamagin bola. Yutqizgan kamanda stadionni pulini to'laydi deb o'ynamagin. Yoki yutqizgan kamanda oshqi beradi o'ynamagin, bu qumor bo'ladi, lekin borgin o'ynagin, mayli 2 soat o'yna, kel uyga. Bo'ldi, tamam. O'ynasin, kelsin. Urushma, tepishma. To'yga boraman, bo'pti, bor bola. Agar to'yga borganingda aroq qo'yilgan bo'lsa, hatto o'tirma sabab, hatto jinoyat bo'ladi, gunoh bo'ladi. Ichib olib bir-biriga bunaqa tiqib qo'yadi. Borgin, agar o'shna narsa bo'lsa, qaytib kelgin bolam. Tushundingmi? Tushundim, bo'ldi, tamam.